Barchaga salom aziz tinglovchilar. Sizlar bilan o'tgan darsda ona tilining fonetika bo'limiga kirish qilgandik va nutq tovushlarining tasnifi bilan tanishgandik. Bugungi darsimiz nutq tovushlari mavzusi bo'yicha test tahliliga bag'ishlanadi. Demak, test tahlili. Birinchi savol. Avval test ishlashda doimo vaqtdan yutish uchun avval savol o'qiladi, ana undan keyin berilgan gapni o'qiymiz. Ushbu gapda qanday unli qatnashmagan? Gullar quyoshsiz ochilmaydi. Demak, variantlarga e'tibor qaratamiz. A javobda tor unli qatnashmagan. Tor unlilarimiz esingizda bo'lsa, I va U unlilari. O'rta keng unlisi E va O, keng unlisi A va O va lablangan unlilarimiz U, O, O unlilari edi. Demak, bizga kerakli bo'lgan unlilarni yozib oldik. Va ushbu unlilardan gapimizda qaysi qatnashmaganligini aniqlaymiz. Demak, tor unli I va U unlilari qatnashyapti. Demak, gullar so'zida U unlisi, quyosh so'zida U, demak, quyoshsiz so'zida tor unlimizdan I, ochilmaydi so'zida ham I unlisi va oxirida ham yana I unlisi qatnashyapti. Demak, tor unli qatnashgan, shuning uchun biz A javobni ololmaymiz. İkinci variantda o'rta keng unli qatnashgan. Demak, o'rta keng unlilarimiz E va O unlilari. Gullar so'zida yo'q, quyoshsiz so'zida ham yo'q, ochilmaydi so'zida ham E va O unlilarimizdan birontasi qatnashmagan. Demak, bizda to'g'ri javob B bo'ladi. Qolgan javoblarni ham tekshirib ko'ramiz. Keng unli A va O unlilari. Demak, gullar so'zida A unlisi, quyoshsiz so'zida O unlisi. Ochilmaydi da O va A unlilari qatnashgan. Demak, qatnashgan bo'lganligi uchun chiqarib tashlaymiz. D javobda esa lablangan unlilarimiz U, O, O. Demak, bu lablangan unlilarimizdan U va O unlilari qatnashgan, O unlisi qatnashmagan. Shunday ham D javobni chiqarib tashlaymiz. Demak, bizda to'g'ri javob B ekan. Keling endi aziz tinglovchilar, sizlar bilan birgalikda ikkinchi testimizni ko'rib chiqamiz. İkinci testimiz undosh tovushlar tasnifiga bag'ishlanadi. Demak, savolni o'qiymiz. V, F undoshlari qaysi jihatdan bir guruhga mansub bo'la olmaydi? Ya'ni, e'tibor qilasiz, test ishlaganda kalit so'zlarni belgilab olish kerak. Demak, bo'la olmaydi. Demak, ma bizda adashish bo'ladi shu yerda. Bo'la oladigan variantni topishadi, maga e'tibor qilishmaydi asosan testlarda. Demak, V F tovushini tasnifiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, V F tovushlari hosil bo'lish o'rniga ko'ra bitta guruhga mansub. Demak, variantlar ichida qidirib ko'ramiz. Hosil bo'lish o'rniga ko'ra degan variant bor. S javob. Shuning uchun S javobimiz chiqib ketadi, chunki bizda bitta guruhga mansub bo'la olmasligi so'ralyapti. Hosil bo'lish o'rniga ko'ra esa VF undoshlari bitta guruhga mansub bo'la oladi. Ikkinchisi tarkibiga ko'ra, ya'ni tarkibiga ko'ra undoshlarimiz Ch undoshi qorishib, qolgan undoshlarning barchasi sof undoshlar sanaladi. Demak, V va F undoshlarimiz ham sof undoshlar hisoblanadi va shu xususiyatiga ko'ra ular ham bitta guruhda turadi. Demak, D javobimiz ham chiqib ketdi. B javobga qaraymiz. Hosil bo'lish usuliga ko'ra. Hosil bo'lish usuliga ko'ra portlovchi va sirg'aluvchi tovushlarga bo'linardi. V va F tovushlarimiz har ikkisi ham sirg'aluvchi tovush hisoblanadi. Shuning uchun ham B javobimiz ham chiqib ketadi. A javobda tovush paychalarining ishtirokiga ko'ra jarangli tovushlar va jarangsiz tovushlarga bo'linadi. Jarangli tovushimiz V, jarangsiz tovushimiz F. Ya'ni A variantdagi javobimizga ko'ra ular ikkita guruhda turadi. Shuning uchun ushbu savolimizning javobi A. Demak, siz bilan 3-chi testimizni ko'rib chiqamiz. 3-chi testda qaysi qatordagi so'zlarda faqat tor unlilar qatnashgan? Tor unlilarimiz I va U unlilar tor unli hisoblanadi. Demak, A javobga qaraymiz. Bizda qatnashganligi so'ralyapti. Qatnashgan, U qatnashgan muhit so'zida, zehn so'zida esa o'rta keng unli qatnashgan. Shuning uchun A javob bizga to'g'ri kelmaydi.
B javobga qaraymiz. Ki bor qatnashgan. O unlisi esa keng unli bo'ladi. Keng unli bo'lganligi uchun ham B javobni qabul qila olmaymiz. C javobda u tor unlimiz bor, i qatnashgan, u i. Demak, tor unlilarimiz C javobda qatnashgan. C javob to'g'ri bo'ladi. D javobni ham tekshirib olamiz. Demak, i qatnashyapti tor unli. Ammo A unlimiz keng unli qatnashganligi uchun ikki o'rinda D javobimiz ham chiqib ketadi. Demak, ushbu savolimizning javobi C. Bizda keyingi testimiz quyidagicha. Qaysi qatordagi so'zda old qatori unli tovushi chuqur til orqa undoshi hamda sirg'aluvchi undoshlar orasida kelgan. Demak, ushbu savolimizda bizdan so'raladigan narsalar soni ko'proq. Demak, biz old qator unlilarni bilishimiz kerak. Old qator unlilarimiz i, e, a. Va keyingi so'ralgan narsa bu chuqur til orqa undoshi. Chuqur til orqa undoshlarimiz q, g, x undoshlari. Va undan keyingi so'ralgan narsa esa sirg'aluvchi undoshlar. Sirg'aluvchi undoshlarimiz biz bilamizki, gap holda yodlab qolganmiz. Sirg'ali xola, Shahri Fayziyeva. Demak, sirg'aluvchi undoshlarimizni ham yozib oldik va mana shu old qatordagi unlilardan birontasi chuqur til orqa undoshi va sirg'aluvchi undoshlarning orasida kelishi kerak. Demak, javobga qaraymiz. Okean so'zi. Okean so'zida old qator unlilarimizdan e qatnashyapti, lekin bularning yonidagi tovushlarimiz esa k. Bu chuqur til orqa undoshi emas, n undoshi ham sirg'aluvchi undosh emas. Shuning uchun A javob chiqib ketadi. B javobga qaraymiz. Tovush so'zi. Tovush so'zida ham O va U unlilari qatnashgan, ammo bizdan so'ralgan old qator unli tovushlar qatnashmagan. C javobimizda bahor. Bahor so'zida ham A va O unlilari qatnashyapti, ammo bu A unlimiz bor, lekin B va H tovushlari, ya'ni sirg'aluvchi yoki til orqa undoshi hisoblanmaydi. Shuning uchun ham C javobimizni ham qabul qila olmaymiz. D javobimiz, demak, old qator unlilarimizdan i tovushi qatnashyapti va g tovushi bizda chuqur til orqa undoshi hisoblanadi. Z tovushimiz esa sirg'aluvchi tovush hisoblanadi va i tovushi chuqur til orqa undoshi va sirg'aluvchi undoshning orasida kelyapti. Demak, bizdan so'ralayotgan narsa aynan ushbu so'z ekan. Savolimizning javobi D. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.